Tinchlik, halovat, xotirjamlik, kechki payt eson-omon yotib, ertalab xotirjamlikda uyg'onishga yetadigani yo'q deb bekorga aytishmaydi. Ozarbayjon va Armaniston o'rtasidagi kelishmovchilik, Tog'li Qorabog'dagi janjallar va urushlar, ularning fonida odamlarning jabr ko'rayotgani, azoblanayotgani haqida shu paytgacha ommaviy axborot vositalari juda ko'p gapirdi. Shukr, urush to'xtadi, hamma xursand, ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda kuzatyapmiz. Ozarbayjon tomon ham, Armaniston tomon ham haqiqatan ham samimiy bayram qilyapti va ana shu jarayonlarga, umuman dunyo global mavzularga O'zbekistonning munosabati qanday, xorij maydonida yana qanday voqealar sodir bo'lyapti degan savolga javobni hamkasbimiz Timur Rajabov gapirib berishi mumkin. Timur, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 27 sentyabrda boshlangan urush va nihoyat o'z nihoyasiga yetdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin ishtirokidagi imzolangan bitim tarixiy deb ataldi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev 10 noyabr kuni Shanghai hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar rahbarlari kengashining video anjuman shaklida o'tkazilgan majlisda O'zbekiston Tog'li Qorabog'dagi o't ochish to'liq to'xtatilganini olqishlashini ma'lum qildi. Imzolangan tinchlik bitimi esa har ikki davlatga turlicha ta'sir ko'rsatmoqda. Masalan, ozarbayjonliklar sodir bo'lgan voqeani g'alaba deb hisoblab, shahar ko'chalarida bayramni nishonlashmoqda. Armanistonliklar ham shahar ko'chalariga chiqishgan, ammo xursandchilikdan emas, balki norozilikdan. Ularning fikriga ko'ra, bosh vazir bunday hujjatni imzolashga haqli emas edi. Lekin qaror frontdagi vaziyatni tahlil qilish va vaziyatni eng yaxshi biladigan odamlarning maslahati asosida qabul qilingan. Hujjatga ko'ra, qo'shinlar hozircha o'z pozitsiyalarida qolishlari kerak, ammo keyinchalik Armaniston tomoni bir qator mintaqalar ustidan nazoratni Ozarbayjonga qaytaradi. Tomonlar mahbuslar va jasadlarni almashadilar. Qochqinlar Birlashgan Millatlar Tashkiloti Oliy komissiyasi nazorati ostida uylariga qaytariladi. Dunyodagi yetakchi shifokor va mutaxassislar koronavirus vaksinasini deyarli ro'yxatdan o'tishga tayyorligi haqidagi xabarni mamnuniyat bilan qabul qilmoqdalar. Preparatlar sinovning 3-chi bosqichidan o'tdi. Tadqiqotchilarning ta'kidlashicha, keyingi hafta natijalarini nazorat qiluvchi idoraga yetkazish uchun yetarli ma'lumotlar to'planadi. Bu haqiqatan ham kelajakda normal hayotga qaytish uchun katta qadam bo'ladi, ammo niqoblarni tashlash uchun hali erta. Dunyoning 6 mamlakatidagi 40 mingdan ortiq odam vaksinani sinovdan o'tkazgan va nojo'ya ta'sirlari aniqlanmagan. Aytishlarcha, emlash koronavirus bilan kasallanish xavfini 90%ga kamaytira oladi. 90%. Demak, bu koronavirus tugashini anglatadi deyishingiz mumkin. Yo'q. Mutaxassislar endigina eksperimental vaksinani tatbiq etishni boshladi. Ammo bu 100 millionlab odamlarga yaroqli bo'lishi uchun ancha vaqt kerak bo'ladi. BioNTech kompaniyasi bu yil 50 million dozagacha, keyingi yil esa 1,5 milliard dozagacha vaksina ishlab chiqarishni rejalashtirmoqda. Qandaryolik ayol, u 25 yildan buyon tikuvchilik tajribasiga ega, shogirdlarining son sanog'i yo'q va ana shunday yuqorida o'tkazilgan lavhadagi ayrim kimsalar mana shunday ayollardan namuna olsa bo'ladi. Oilaviy daromadi ayniqsa ayrim oliy ma'lumotlilar havas qiladigan darajada. Va meni imkoniyatim yo'q, menga kimdir kelib qilib bersin, bo'lmasa o'zimni eplay olmayman. Tamom hayot tugadi deyotganlar uchun ular yaxshi o'rnak nazarimizda. Oliy ma'lumotli bo'lgani bilan ishladim. Keyin bu qishloq sharoitida u paytlarda ozgina qiyinchilik bo'lar edi. Bog'cha nimalarga, shuning uchun uyda qoldim, ikkinchi kasbga o'tdik. Ikkinchi kasbim tikuvchilik. Bolalik chog'larida poyezd ostida qolishi natijasida oyoqlaridan ayrilgan Halima opa bundan 32 yil avval Farg'onadan Surxondaryoga kelin bo'lib tushganda. Asosiysi, mayli o'zimiz shunaqa bo'lsak ham, xo'jayinim bilan bolalarimiz, nevaralarimiz sog'. Yaxshi hayot kechiryapmiz. Hech narsadan kamchiligimiz yo'q. 25 yildan buyon Denov tumanida uyda qishloqlardagi qizlarga tikuvchilikdan dars berib kelayotgan Halima opa bugungacha yetishtirgan shogirdlarim sanog'ini ham bilmayman deydi. Oliy ma'lumotlarni oylik bilan barobar oylik topgan bo'lsangiz kerak, mablag' topgan bo'lsangiz kerak. Undan ham ko'proq bo'lsa kerak, chunki zakazlarim juda ko'p bo'lar edi. 3 nafar farzandini tarbiyalab oliy ma'lumotli qilgan ota-ona kenja qizini turmushga uzatganiga 3 oy bo'ldi. Bugun kelini qo'ldan choy ichib, nabiralar tarbiyasi bilan band bo'lgan ayol 86 yoshli qaynonasining xizmatiga ham ulguradi. Muhimi boriga qanoat qilish, shukronalik deb biladi. Xudoga shukr qilamiz. Eng asosiysi Xudoga shukr qilish kerak. Harakat qilish kerak shu. Xo'jayinim ham tinmaydi lekin. Masalan, men birinchi guruhman, naqaman demaydi. Tomorqalar, mol xol, chorvachilik, bolalar ham shunga xo'jayinim o'rgatgandan keyin ular ham shunaqa qilib ketishdi.
Oiladagilarning barchasi oliy ma'lumotli bo'lishdan tashqari tomorqadagi yumushlar bilan ham band bo'lishadi. Daromad esa yomon emas. O'g'ilni uylandik, qizlarni chiqardim, Xudoga shukr. Nexia mashinalar oldik, almashtirdik yana, ish qilib bo'lyapti, Xudoga shukr. Halimobi esa hozircha tikuvchilikdan shogird tayyorlashni vaqtincha to'xtatib, faqat nabiralar tarbiyasi bilan band. Muqaddas Panjiyeva, Asror Abduraimov, Markaziy studiya. Hayotda qiyinchilik hammaga turlicha beriladi va uni sinab, sinovlarni yengib o'tish uchun ham sabot yaratgan tomonidan berilishi ham bor gap. Lekin cho'ntakda ba'zan pul bo'lmasa, sinovlarni yengib o'tish mushkulligicha qolaveradi. Navbatdagi mavzuimiz qahramonlarga haqiqatdan ham yordam kerak, haqiqatdan ham pul kerak, chunki bolakayning salomatligi uchun bu juda zarur. Shahriyor Turkiyada, demak, davolanishi uchun 250 million so'm pul kerak. Saxovatpeshlar e'tiborini navbatdagi mavzuga qaratmoqchimiz. Ona bir necha bor mening yurtim telekanaliga keldi va biz va nihoyat mana shu reportajni taqdim eta olamiz. Ishonamizki, yurtimizda ochiq ko'ngil insonlar juda ko'p va albatta zarur mablag' topiladi. O'g'lim bir yildan beri mazasi yo'q. Bormagan joyimiz qolmadi. Faqat har xil diagnozlar qo'ydi. Mana Akfa Medline aytdi, opajon, O'zbekistonda operatsiya qilib bo'lmaydi tomirni. Arqa miyasida tomiri bittasi silabi, bittasi semiz deyapti. Xudo xolasa bo'ladi dedi, so'z berdi. Faqat chet davlatda qilinadi operatsiya deb aytdi. Endi mana Turkiya bilan gaplashib rengil qog'ozlarini jo'natdik. Xudo xolasa xabar keladi, shu 250 million bo'ladi dedi operatsiyasi. Xudo xolasa shuni harakat qilib jo'natishimiz kerak. Iltimos yordam beringizlar. Xo'jayinim o'tib ketgan. Mana shu payt rasmga oladiganlar bor. Bizdan yana qayerdan topsak bo'ladi deb telefon raqamlari, karta raqamlarini so'raydiganlar bor. Eslatib o'tamiz, Markaziy TV Telegram sahifasida barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin va o'tib ketib qolgan bo'lsa, niyat qilgan bo'lsangiz, kelgusida qilinadigan xayriyalarga bosh qo'shish tashabbusini bildirayotgan bo'lsangiz, hozirgi lavhani yana sizlar uchun taqdim etmoqchimiz. Oila boshining salomatligi uchun, oyoqqa turishi uchun 20 million so'm pul kerak. Imkoniyati borlar yordam berishni so'rgan bo'lardik. O'zining ahvolini tushuntirishga urinayotgan Ne'mat aka bir hafta oldin sog'lom edi. U baxtsiz hodisa sabab shu ahvolga tushib qolgan. 3-chi etajdan qurilishga ishga borganlarda bilmasdan yiqilganlar. Endi bu kishini behol olib kelishgan balinsaga. Hozir o'ng tomonda, chap tomonda qovurg'alari singan, 3 ta qovurg'alari, umurtqalari singan. Bu kishini boshlari yorilgan, 7 ta joydan tikish tushgan. Ne'mat akaning xotini va farzandi birinchi guruh nogironi bo'lganligi sabab u yakka o'zi oilani tebratardi. Endi esa oila boshi tuzalishi uchun 20 million so'm kerak. Agar iloji bo'lsa, shu davolanib tuzalib ketib, shu oila boshlig'ini o'z o'rinlariga qaytarishlarini so'rab qolamiz. 52 yoshni qarshilagan Ne'mat aka tezroq jarrohlik operatsiyasini boshidan o'tkazsa, shuncha tez oilasi bag'riga qaytishi mumkin. Bu uchun esa saxovatpeshalar ekrandagi raqamlarga e'tibor qaratsalar bas. Dilfuza Najmiyeva, Markaziy studiya.